200 bin deb tashlab kelaveras. Bir ho'kiz polvonlar. Qani harakat qilinglar. Ana ko'tarildi polovakkan bo'ling. Ana gallar zotiga mansub zot oladigan ho'kiz. Qara qara qaravakkan bo'ling polvon. Qara halollay polvon. Qara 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 ho'kiz ho'kiz makkan bo'ling. Devam bege. Azan Ahmet Polvon, Buxorolik mashhur tadbirkor, otboz, Dehqon xo'jakamizning mashhur rejiy nomlotlari bilan 11-chi marramizga bir ho'kizga tashladi. Buxoroning faxriy polvonlaridan Ahmet Polvon omadini versin. Dehqon xo'jakamizning mashhur rejiy nomlotlari bilan omadlarini versin. Qani, navbatdagi marra solimi polvonlar. Oniklaringa kuch versin. Tulporlaring, taqimlaring tolmasin. Alloh barchalaringni omadlaringni bersin polvonlar. Qani, chopamiz polvonlar. Choping. Barsarki 100 ming so'm bilan davom etyapti. Xudo xolasa 3 fevral kuni mana shu bugungi ko'pkari berayotgan xonadon sohiblari yana bir yaxshi niyat qilgan mana shu xonadon sohiblari bilasizlar, sport ixlosmandlari, sport muxlislari 3 fevral kuni katta kurashi ham bor xudo xolasa. Polvonlarimizni kurashga taklif qilamiz. Qani ko'tarildi polvon, harakat qiling. Qani vakkam bo'ling polvon, halollang. Qani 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 halollang polvon, halollang oxirgacha vakkam bo'ling. Qani vakkam bo'ling polvon, vakkam bo'ling. Qani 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 vakkam bo'ling oxirgacha halollang polvon. 12-chi marramiz, bir sarki 100 ming so'm. Qani vakkam bo'ling, Samarqand istixonni polvonlari vakkam bo'ling. Qani halollang polvon, halollang. Qani makkam bo'ling polvon. Oxirgacha makkam bo'ling, makkam bo'ling. Qani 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 halollang, halollang polvon. Bir sarki 200 ming, qani keldik. Devam bege. Hisobni omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Samarqand istixon. Omadini bersin. Qiziltepalik mashhur otbozlarimiz İbrahim İlyos İlyor Salomovlarning to'fon nomlotlari bilan. Jizzax Vallarol uzoq polvonni naverasi. Doston polvon omadini bersin. Akrom polvonning shogirdi. Doston polvon omadini bersin. Jizzax Vallarol Doston polvon omadini bersin. Qiziltepalikka polvondan 100 dollar salim keldi. Shopga polvon omadini bersin. Xo'p. Qani, harakat qilamiz polvonlar. Xo'p, aytamiz. Qani, harakat qilamiz polvonlar. Alloh quvvat bersin. Laziz Bekni ko'pkarisini 13-chi marra solimi bir sarki 100 ming so'm bilan davom etyapti. Tulporlaring, taqimlaring tolmasin. Qani, harakat qilinglar polvonlar. Mana shu ko'pkarlarimizni barchasini ijtimoiy tarmoqlarda yoritadigan Alisher 24 YouTube kanali admini Alisher ukamiz, qolaversa Xoliddin o'z YouTube kanali admini Hilolidin ukamiz ham mana shu yerda xizmatda. Xudo xolasa bugun kechga ko'pkarlarimizni YouTube ijtimoiy tarmog'ida mazza tomosha qilasizlar. Qani ko'tarildi polvon, makkam bo'ling. Qani halollang polvon, halollang. Bir sarki 100 ming. Qani qobil polvon, makkam bo'. Qani halollaysan, halollaysan. Salomlar o'tib ketyapsan. Qani qobil makkam bo, makkam bo qobil. Qani makkam bo qobil polvon, makkam bo. Qani makkam bo keldik. Kelding savonmasin. Qo'l ajratib tashla. Xo'p.
Boldu, boldu, boldu. Bol bol bol. Devam bege. Onaycan. Onday, öy palvan. Ben köpkarını baştan beri ettim ben. Öy takenge tekin mahalimi salım etkeni bu iki samanlıkı rüsat vergeni bu. Taken hap kim eke? Taken hap kim eke? Öy palvan. Meşhur palvan. Kabul palvan. Hazır ki 13. marramız ki. 12. marramız ki. Sarka bitti. Baharalik meşhur tadbirkar Oybekimiz zatlar bilen. Yurtimizning meşhur palvoni Qobul palvon. Bir sarka 100 ming so'mga tashladi. Oybekimizning meşhur konfet nomli otlar bilen. Omadlarini bersin. Mana pastki marraga Deyon begilik qiladigan insonga hozir chekini beramiz, cheklarni beramiz. Qadaga yo'qmi? Mana mana kelana shafkali bo'ladi. Kuch bersin. Peshku tumani Mustaqillik mahallasida, Qo'ziyevlar xonadonida. Bugun quvonchli kun. Qo'ziyevlar ko'pkarisi. Mana 13-chi marramizdan keyin 14-chi marramizdan boshlab ko'pkarimiz 2 savollik bo'lib chopilyapti. Qani harakat qilinglar polvonlar. Bugun ishlaydigan kun keldi polvonlar. Qani chopinglar. Harakat qilinglar. Mana shu duo talab aka-ukalarimiz bor ekan. Endi ko'pni ichida Xizr bor dedi. Ko'pni duosi ko'l kelinglar ko'pchilik bo'lib. Mana shu Baraka Murodov ismli bir akamiz farzand talabida ekan. Mana shu akamizni bir duo qilamiz. Iloho amin. Mana shu Baraka akamizni Alloh ishlariga rivoj, kasb-koriga barakot bersin. Ilohim yangam bilan bir-birlariga strasini issiq, shirin suhbat, mehr-muhabbatli qilsin. Yangam bilan Baraka akamizga o'zlaridan ham chiroyli, o'zlaridan ham aqlli, ko'rganda ko'z quvnaydigan bir solih, iymon, e'tiqodli qo'chqorday o'g'illar, ma'suma qizlar bersin. Baraka akam ham elga osh berib, mana shunday ko'pkarlar bersin. Amin. Alloh akbar. Alloh murodlariga yetkazsin. Qani palvonlar harakat qilinglar. Ko'pkarimiz davom etyapti. Qo'ziyevlar ko'pkarisi. Siddiq bobomizning ko'pkarisi. Sanjar akam, Zafarjonlar ko'pkarisi davom etyapti. Palvonlar. Qani yuqori marramizga. Kelish bir sarka 100 ming, borish bir qo'chqor 100 ming palvonlar. Endi ko'pkarimiz 5 marra bo'ladi, 10 marra bo'ladi hozir mana charta hayoti bilan kelishgan holda to'y sohiblari bilan kelishgan. Qani harakat qilamiz. Qani yuqori ko'tarildi palvon akam bo'ling. Ovoz palvon. Reklama qilib bosib. Qani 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 akam bo'ling palvon halollang. Qani halollang palvon. Qani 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 akam bo'ling akam bo'ling. Savon yetmay qol. Pastga chopamiz palvonlar. Pastga. Pastga chopamiz palvonlar. Borish. Qo'chqor 100 ming so'm. Qaytish. Sarka 100 ming so'm palvonlar. Qara, chopamiz. Jafar palvonlar ham taqa yerga tushdi. Choping palvonlar. Pastga olib ketamiz. Pastga. Qaytib yana marraga tashladi, lekin biz pastga chopib e'lon qilganmiz. Avas palvon, omadingizni bersin. Pastga harakat qilamiz palvonlar. Pastga chopamiz. Qani, borish qo'chqor 100 ming, qaytish sarka 100 ming so'm palvonlar. Choping, qani, qayna palvonlar, qayna. Chop palvonlar. Ishlariga rivoj, kasb-koriga barakot bersin. Ulug'bek akamizni ham ilohim xonadonlariga, beshiklariga qo'chqorday o'g'il nabiralar bersin. Ulug'bek akam ham niyat qilyapti mana shu maydonlarda chiroyli ko'pkarlar bersin. Ulug'bek akam nabirali bo'lsin. Yaxshi niyatlarga Alloh yetkazsin. Amin. Allohu akbar. Qara, borish qo'chqor 100 ming, qaytish sarka 100 ming palvonlar. Choping. Mana hozir yuqori marramizga Avaz palvon
Toybekimizi yenge Berlin nomli otlar bilan chiroyli bosib keldi. Somonga 5 metr yetmay qoldi. Qolaversa yana qaytarib o'zlar tashladi. Endi biz pastga chopilsin deb qo'ygandik. Toybekimizi yenge otlar Berlin. Qadami qutloq kelsin. Qara, chopamiz polvonlar. Borish Qo'chqor 100 ming so'm. Qaytish Sarke 100 ming so'm bilan ko'pkarimiz ob etyapti polvonlar. Harakat qilinglar. Men qazaqmın men şırhaytın en qazaq bir qazaqın baqıtı men baqına barışqaşım qarnım aşıb ötür. Qara yuqori varamızga taka götərildi polvon. Qara yuqori kelyapti yuqori bakkan bo'ling. Qara halollayın polvon yuqori varamız. Qara halollayın polvon halollay oxirgacha bakkan bo'ling. Qara bakkan bo'ling polvon. Yuqori varramizga taka ko'tarildi. Pastki varramiz Qo'chqor 100 ming so'm, yuqori varramiz. Sarke 100 ming so'm bilan ko'pkarimiz davom etyapti. Lazizbekni ko'pkarisi davom etyapti. Qana. Harakat qiling, makkam bo'ling polvon. Qana yuqori varramiz kelyapti. Sarke 100 ming. Qara Sarke 100 ming yuqori varramiz polvon makkam bo'ling. Qara qara makkam bo'ling. Samondan o'tib ketyapsiz. Qara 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 halollang polvon. Qara kirmang. Ovozini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Ovozini bersin. Ovozini bersin. Pastki marramizni polvonlar kelyapti. Pastki marramiz. Zaman 5 begi Dilshod polvon. Vokkendan Otajon fermerning Oskar nomli otlari bilan. Pastki marramizga bir Qo'chqor 100 ming so'mga tashladi. Ovozini Vokkendan Otajon fermerning otlari bilan. Pastki marramizga mashhur Oskar nomli otlar bilan pastki marramizga. Dilshod polvon pastki marramizga tashlab kelyapti. Yuqori marramizga. Jizzax Zomin Muxtor polvon yuqori marramizga bir sarka 100 ming so'mga tashladi. Sarka bitta. Buxorolik mashhur otbozlarimizdan rahmatli ustozimiz Buxoro uloq ko'pkari federatsiya asoschisi ustozimiz Baxshilla Qahhorovni farzandlari Sanjar Qahhorov otlari bilan yuqori varamizga Jizzax Zomonni polvoni Muxtor polvon bir sarka 100 ming so'mga tashladi. Polvonlar harakat qilasizlar. Yana borish sarka 100 ming qaytish borani unutib so'rang. Qaytish ham sarka 100 ming polvonlar. Mana Jizzax Zominni polvonlari. Jizzaxni polvonlari. Borish ham Jizzaxni polvoni, qaytish ham Jizzaxni polvoni. Jizzax Zominni polvoni. Borishga Dilshod polvon pastki marramizga. Qaytish yuqori marramizga. Muxtor polvon tashladi. Omadlarni bersin. Mehmon polvonlarimiz. Qani harakat qilinglar polvonlar. Borib. Qani harakat qilamiz polvonlar. Qoziyevlar ko'pkarisi davom etyapti. Borish sarki 100 ming, qaytish sarki 100 ming polvonlar. Harakat qilinglar, Alloh quvvat bersin. Bir sarka 100 ming so'm omadlarni bersin. Qani harakat qiling polvonlar. Borish sarka 100 ming, qaytish sarka 100 ming polvonlar. Qani choping. Harakat qiling polvonlar. Qani yuqori kelyapti yuqori.
Ana yukarı geliyordu Mekkem Bolay. Kana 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 Mekkem Bolay, Mekkem Bolay, Mekkem Bolay. Paske yerde, paske çapamız balonlar, paske. Samarkand katta qo'rg'on andoqning polvoni Dilshod polvon yuqori varomizga chiroyli bosib keldi. Samonga yetmay taka tortishib yerga tushdi. Pastga chopay polvonlar, pastga. Pastki marramizga chopamiz polvonlar, pastki marraga. Borish sarka 100 ming, qaytish sarka 100 ming polvonlar. Pastki marraga chopay. Ruxdan davom ettirasizlar. Bahal. Sizdan sanoqli bir 100 ta 200 tangiz polvon degan nomni olib, ot ustiga minib uloq chopayapsizlar. Hammalaring men uchun birday aka-ukasizlar. Hammalaringni birday yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Lekin bitta narsa, polvonlar bitta sarka, boring bitta tona, bitta toy bo'lsin. Sizni yillar davomida misqollab yiqqan obro'zga arzimaydi. Esingizdan chiqarmang, polvon degan nomga dog' tushirib qo'ymang polvonlar. Yangisin olarsan eskirsa ro'mol, ko'ylak yangilanar ketsa oxori. Obro'ni saqlagan xuddi jon misol, obro' sotilmaydi, yo'qdir bozori. Polvonlar obro'ni saqlang. Bir-birlaringa hurmatsizlik qilmanglar. Endi mahalliy polvonlar, hammalaringa ham demayman. Mendan xafa bo'lmaysizlar. Mana misol Qozim, Toshkent, Jizzax, Sirdaryo yurt bo'ylab kezib chopadi. To'g'rimi? Endi xafa bo'lmaysizlar-ku, bitta-ikkita polvonlar mana shu bitta-ikkita yaqa-baqa chiqmaydiganing mehmonlarga hurmatsizlik qilmanglar. Maylimi? O'zi to'y mehmon uchun qilinadi. Sizlardan ham talab, ham iltimos, ko'pkari chiroyli bo'lsin desalaring, bir-birlaringa qat'iy hurmat bilan, mehr oqibat bilan chopinglar. Bu ko'pkari ham 5 yil choparsiz, 4 yil choparsiz, ko'pkari ham qoladi. Polvonlikni ham to'xtatasiz. Kim bo'lsang ham bitta osiy bandasan, o'zgani yer o'zingni osmon dema. Samoga chiqsang ham bir kun yerga qaytasan. Davring kesa tuganmas davron dema. Hali yetti otdan tushgandan keyin ko'z-ko'zga tushishni ham o'ylab qo'yinglar polvonlar. Maylimi? Bir-biringiz bilan ko'pkarini topishda to'xtatgandan keyin ham bir-birlaring bilan salom alik, bir-birlaring bilan aka-uka bo'lib yuradigan bo'linglar. Meni gaplarimdan xafa bo'lmaysizlar. Hammasi men sizlarni tinchliklaring uchun, sizlarni foydalaringa gapirdim. Endi ikki somonli ko'pkarini to'xtatamiz. Ko'pkarimiz bir somonlik bo'lib davom etadi. Polvonlar tartibsizlik qilsalaring, mana ichki ishlar xodimlari Sarka 100 ming so'm bilan davom etyapti. Qani, qani ko'tarildi polvon akka bo'ling. Qani, Qobil polvon akka bu. Qani Qobil polvon akka bu. Halol. Qani, qani Qobil polvon akka bu. Qani halollaysan polvon, halollaysan 17-chi marramiz. Bir sarka 100 ming. Qani akka bu polvon kelding. Qani qani kelding, halollaysan qani akka bu. Devon bega. Devon bega. Hisobmi? Xo'p, xo'sh, nima qilasan? Hisob omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin.
Yurtimizning mashhur polvoni Qobul polvon. Jizzax savodni polvoni Qobul polvon omadini bersin. Sarka bitta, Sarka. Beshkadan Azizbek. Buxoro Peshkolik otboz Azizbekni Sardor nomlotlari bilan, Buxoro Peshku Azizbekni Sardor nomlotlari bilan, Jizzax savodni polvoni Qobul polvon. Hozirgi 17-chi marramizga bir Sarka 100 ming so'mga tashladi. Pastga chopamiz polvonlar, pastga. Borish Sarka 100 ming, qaytish oz taka kesin sherga. Taka kesin, taka kemasdan qanday to'xtataman men hozir? Boyaga kimida marra qilgan? O'sha janjal qilyapti. Polvonlar, polvonlar chopmanglar, chopmang polvonlar, chopmanglar. Polvon chopmang, chopmang polvon. Taka yerda qolsin. Taka yerda qolsin. Polvon